Qizlar, sizlarga bilasizlar, mana shu zo'r bunim, oldi ikki qavat buni ham bilasizlar, buni uch xil qilib o'rasa bo'ladi, mana shunaqa qilib. Shunaqa chiroyli turadi, kelinlarga ham вообще zo'r, xohlagan yoshda o'rasa bo'ladi, mana. Ikkinchisi, bilasizlar, bunaqa ustidan qilib o'rasa bo'ladi. Undan ham chiroyli. Hozir yon tarafdan sizlarga ko'rsataman qanaqa turishini. Bu yog'ini bunday kirgizib qo'yasizlar. Mana. De? Yon tarafdan qanaqa turishini ko'rsataman hozir, mana. Ko'rdinglar? И yana bitta zo'r tarafi, bilasizlar, buni ichidan qilib o'rasizlar, конечно. Bu uch xil variantiga, bo'ynimi toshli varianti. Mana. Rosa ham chiroyli, даже to'ylarga ham o'rasanglar bo'ladi. Bir xil to'ygini o'rash bilmaydi. O'shanaqalarga ham yaxshi. И mana tortib olasizlar tagidan buni ham. Так, вот, mana. Qaranglar, qanaqa asal turadi.